eri bilan urushib, diqqat bo'lib, rashk qilib, asabiylashib, kasal bo'lib yurgan ayollar diqqatiga. Mana ko'ringlar. Hech kim bu yerda eri bilan yotgan yo'q. Qabriston. Hamma bir o'zi yotibdi. Hech kim xotin yotgani yo'q. Bir kun kela olamda o'tsangiz, eringizga aytsa, shu ayol sizni juda ham yaxshi ko'rardi. Siz uchun jonini berishga ham tayyor edi. Sizni rosa rashk qilardi. Keling, bir kun birga yotib bering ayolingiz bilan desa, eringiz bir kun emas, bir soatdan birga yotib bera olmaydi. Bir o'zingiz yotasiz. Yoki birorta ayolga eri o'lsa, shu eri sizni deb yelib, yugurib sizlarni boqaman deb mehnat qilgan edi. Sizni yaxshi ko'rardi. Bir kecha birga yotib bering eringiz bilan desa, birorta ayol bir daqiqa ham yotib bera olmaydi. Hamma bir o'zi keladi. Bir kun kelib ajraysiz. Shuning uchun diqqat bo'lib, siqilib, urush janjal qilishga arzimaydi. Hech kimga bermayman, hech kimga bermayman deb urush janjal qilib yurarmidingiz? Bir kun kelib berib qo'yasiz. Bir kun kelib tashab ketasiz. Ana shuning uchun hadeb diqqat bo'lib, siqilib urush janjal qilavermasdan o'zingizni o'ylang. Chunki bu yerga bir o'zingiz kelib yotasiz.